Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Iymon TV kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taologa bitmas tuganmas hamd va sanolar payg'ambarimizga mukammal va batamom salovat va salomlar bo'lsin. İstiğfar, yani estağfirullah, bu bende Rabbisiden günahlarını keçirişini soruşudur. O tavba ve yengil tartış kalitidir. Mümin havatırge çüken zahatı, ihlas bilen istiğfar kelimesini aitse. Allah subhanahu wa ta'ala, elbette bendesinin bezotaligini ketkazib, omonlik ato etadi. İstiğfarda mümin üçün köplab fazil ve yaxshiliklar mücessem etken. Bu bir kelimeden, yani estağfirullah'tan ibarat bolgan en kıskı duanın manası, Allah meni mağfiret kılsın. U mu'minning qalb xotirjamligi va duolarining qabul bo'lishi omilidir. Inson Allohga yuzlanishini istig'fordan boshlab, o'z zaifligini va ojizligini anglagan holda Robbisidan gunohlarini kechirishini so'rashdir. Doim istig'for aytib yurgan inson uchun tavba va rahim eshiklari ochilib, rizqi mo'l ko'l bo'ladi. Istig'for kalimasini zikr qilmoq mu'minning eng yaxshi sifatlari bo'lgan tavozilik va itoatni namoyon qiladi. Qolaversa istig'for xotirjamlik holatini baxsh etib, xavotir va bezovtalikni yo'q qiladi. Nabi sallallohu alayhi va sallam kim istig'for aytishni o'ziga lozim tutsa, Alloh uning mushkulini kushoyish qiladi, og'irini yengil qiladi va o'zi o'ylamagan tomondan rizq beradi deganlar. Payg'ambarimiz alayhissalom insonlarning eng yaxshisi bo'la turib, istig'for kalimasini kuniga 70 marta aytib, mu'min musulmonlarni doim tavbaga da'vat qilganlar. Istig'forning eng ulkan fazilatlaridan biri shuki, Alloh subhanahu va taolo nazida doimiy ravishda tavba qiluvchi inson taqvodordir. Nabi sallallohu alayhi va sallam kim istig'for aytishni o'ziga lozim tutsa, Alloh uni har bir torlikdan chiqishni, har bir g'amdan kushoyishni nasib qiladi hamda uni o'zi bilmagan joydan rizqlantiradi deganlar. Abu Dovud va Ibn Moja rivoyati. Bir daqiqada 100 marotaba astag'firulloh kalimasini aytsa bo'ladi. Istig'forning yana bir ulkan fazilati Allohning marhamati ila banda Robbisi tomonidan gunohlarining kechirilishi, rizqi barokatli bo'lishi, yomonlikdan uzoqlashishi va jannatga erishmog'idir. Istig'for shunchaki oddiy so'z emas, balki o'z holati va zaifligini tushunib, G'afur va Rahim sifatiga ega zot Allohga gunohlarini kechirilishini so'rab duo qilayotgan mu'minning ruhiy holatidir. Al-G'affor, ya'ni mag'firat qiluvchi, Alloh taoloning ismi bo'lib, u zot tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Begunoh odamning o'zi yo'q. Kimki gunoh qilsa-yu, so'ngra Allohga istig'for aytsa, Allohni mag'firatli va rahimli zot topadi. Ushbu mavzuni do'stlaringiz bilan ham bo'lishing, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.